Navro'z bayrami munosabati bilan aka-uka avtosalonimizdagi super скидка ga tushgan mashinalarimizni ko'rib chiqamiz. Endigi navbat narxlarga. Birinchi mashinamiz Malibu avtomobili. Yili 2021, bosib o'tgan masofasi 132 ming kilometr. Boshlang'ich to'lov atigi 1380 dollar. Ikkinchi avtomobilimiz qora Malibu. Bu tochamiz yili 21, bosib o'tgan masofasi 108 ming. Краска lari keladigan bo'lsak, o't bo'tida bor. Boshlang'ich to'lovi atigi 2710 dollar. Uchinchi mashinamiz Tracker 2 avtomobili. Bu toychog'imiz yili 23, bosib o'tgan masofasi 53 ming kilometr. Qo'shimcha jihozlari propani bor, тонировка ruxsati bor. Шумка qilingan, xullas minishga tayyor holatda. Boshlang'ich to'lov atigi 2790 dollar. Скидка dagi to'rtinchi avtomobilimiz Chevrolet Monza. Monza avtomobilimiz yili 2023, bosib o'tgan masofasi 49 ming kilometr. Eng qizig'i narxida, boshlang'ich to'lov atiga 2240 dollar bilan. Bizda 5-avtomobil Kia Blue Gentra. Bu mashinamiz yili 23, bosib o'tgan masofasi 31 ming kilometr. Qo'shimcha jihozlari propan, американка Optra, чехол полик, xullas minishga tayyor holatda. Eng qizig'i narxida 720 dollar. Oltinchi avtomobilimiz oq Gentra. Qalbimdek oppoq bo'lgan bu Gentramiz yili 23, bosib o'tgan masofasi 52 ming kilometr. Краска lari абсолютный top toza. Eng qizig'i narxida 1300 dollar bilan. 7-avtomobilimiz Nexia 3. Bu mashinamiz yili 22, bosib o'tgan masofasi 63 ming kilometr. Eng muhimi metan gazlari bor, boshlang'ich to'lov 1100 dollar. Sakkizinchi avtomobilimiz ham Nexia 3. Nexia 3 avtomobilimiz bosib o'tgan masofasi 120 ming kilometr, краска lar top toza, yili 2020. Buni ham metan gazlari bor, boshlang'ich to'lovi atiga 1830 dollar. To'qqizinchi aksiyadagi avtomobilimiz без пробег механика Gentra. Yili 2023, boshlang'ich to'lov atiga 2880 dollar. Aksiyadagi 10 avtomobilimiz Dark Blue Gentra, yili 2023, счет справка. Boshlang'ich to'lov atiga 1,5 ming dollar bilan. Bunaqangi arzon avtomobillarni faqatgina Aka Avtodan topishingiz mumkin. Pastda bog'lanish uchun call center raqamlarimizni qoldiramiz. Bemalol 24 ga 7 aloqaga chiqib ma'lumot olishingiz mumkin. Sizlarni Aka Avtoda kutib qolamiz. Eu vou hipnotizando com a bunda levantada.